hozir sizlar bilan kichkinagina test o'tkazamiz. Urush davrini ko'rgan Nikolay G'ishtni, Instagram zamonini ko'rgan Paltara G'isht bilan mini gaz balon, 2-3 barli gaz balonni qo'yamiz. Bu yorilish natijasida qaysi bir g'isht parchalanib ketadi. Shuni sizlar bilan hozir birga kuzatamiz. O'zingizning fikrlaringizni video tagida kommentariyada yozib qoldiringlar. O'zingizlar guvoh bo'ldinglar. Nikolay G'ishtni urush davrini ko'rgan, o'zimizdan Paltara G'isht, Instagram zamonini ko'rgan. O'zingizlarning fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiringlar. Yana keyingi videolarimizda qanaqa mahsulotlarni test qilib chiqishimizni so'raysizlar. Agar videolarimiz sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, bitta like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Bundan-da yaxshi kontentlarni o'tkazavermaslik uchun bu videoni yaqin qurilish boshlagan tanishlarga jo'natib qo'yinglar. Farqini o'zingizlar ko'rdinglar. Eksperiment o'tkazgan joyimizdan tozalab, chiroyli qilib chiqdik hozir. Agar sizlarga Nikolay G'isht kerak bo'lsa, video tagida Toshkentdagi eng katta Nikolay G'ishtni saqlaydigan sklad haqida kontakt nomeriga yozib qoldiraman. Bog'lanib, o'zingizga kerakli bo'lgan ob'yomni xarid qilsangiz bo'ladi. 1 million detsanglar, 1 milliondan hal qilib berishadi. Sizlar bilan ta'minot pro bo'ldi.